Krokus City Hall hojatxonasidan 10 kishining jasadi topildi. Moskvadagi Krokus City Hall savdo do'kondagi qurbonlar soni ortib bormoqda. Ba'zining ma'lum qilishicha, Krokus City Halldagi hojatxonada 10 dan ortiq jasadlar topilgan. Qayd etilsa, halok bo'lganlar terrorchilardan yashirinish uchun hojatxonaga kirishgani va hujum vaqtida 112 qutqaruv raqamiga qo'ng'iroq qilishgan. Biroq o'sha vaqtda ularning hayotlarini saqlab qolishga imkon bo'lmagan. Moskva viloyati gubernatori Andrey Vorobyov operativ shtab tashkil etganini e'lon qilganda, 30 dan ortiq hududiy va 20 ta poytaxt tez yordam mashinalari, o't o'chiruvchilar va qutqaruvchilar voqea joyiga yetib borishgan. Eslatib o'tamiz, 7 mart kuni AQShning Rossiyadagi elchixonasi Moskvadagi ehtimoliy teraktlardan ogohlantirgan edi. Ayni damda ushbu terakt yuzasidan jinoiy ish ochildi.